Sekin kelin. Obbo, shama tushdi choyga. Endi uyga mehmon keladi. Ana, men nima degandim? Assalomu alaykum. Keling. Choyga shama tushirgan ekansizlar. Kelordi mehmonga. Nima qilyapsizlar? Sho'rbami? Ha? Nima qilib o'tiribsan? Va, yomon kaftim qichyapti, pul keladi shekilli-da. Bu o'tirishingda sen pul kelmaydi. Undan ko'ra tellab ishlash kerak. Voy, rostdan ikkala kaftim ham qichyapti. Sen undan ko'ra uyga borib cho'mil. Qichima kasal. Shpirgin tikka qo'ymaydi, palakat bo'ladi. Ana, shpirgin tikka qo'ymagin degandim bularga, palakat bo'ladi mana. Ha, yo'q, kechqurun tirnoq olganmikin, ha? Ishqib xafa bo'ladigan qovog'i uchyatuvdi. Dadajon, o'g'lingiz xotinim chiroyli bo'lsin deb to'ydan oldin ko'p non o'rtasini yevorganmi? Ha, bir 100 ta 200 ta nonni o'rtasini yevorgan. Qarang, lekin foydasi bo'lmaganda. To'g'ri, men chiroyli emasman. Hurliqonman. O so'qam hushtak chalmaydi. Nimaga dada? Uyga o'g'ri tushadi. Bilaman, o'g'lim xato qildi. Balki kerak emasdir. Aka, endi iloji yo'q. Hushtak chalib qo'ydi-da. Bo'pti, keyingi safar hushtak chalsa kattaroq narsa olib ketaman lekin. Qulog'im qizyapti-da, kimdir meni gapiryapti. Bilaman, chiroyliman, kelishganman, yoshman. Nima bunaqa bo'lyapti ekan, ha? G'ayra dam badam, qorin jonim